Hozir sizlarga bir narsa ko'rsataman. Bu narsani orzu etmagan o'g'il yo qiz bo'lmasa kerak. Ina. Navbatdagi mijozimiz o'yinda xudo xohlasa hozir Deepal S01 ni доставка etib beramiz. O'g'illari nomidan akasini подарка etib kelamiz hozir. Biz ishga kirishdik. Savlat to'kib yurgan uyimda, surati bor turgan bo'yimda, bir o'ynasin xursand to'yimda. Otamni bir quchoqlab qo'yay, dunyo ishin bir chetga surib, borligida mehriga to'yay, xafa bo'lsa qo'yay kuldirib. Otamni bir quchoqlab qo'yay, do'sti bo'lay, sirdoshi bo'lay, u maqtansin men baxtga to'lay, xursand bo'lsa jilmayib kulay. Otamni bir quchoqlab qo'yay. Otamma, otamma, suyangan tog'im, ishongan tog'im otam. Otamma, otamma, davlatim, boyligim, qiblagohim mani otamma.